Hammalarga salom do'stlar, sizlar bilan ben Shadow Fight Play и biza bilan anaqa BMW M5. Sizlar yo'l keladi, men уже корабль topib qoldim. Shunaqa. To'g'ri. Biz уже kechyapti, bu yomon. Do'stlar, bitta iltimos bor. Faqat o'sha ishlatishga qo'yinglar. Maylimi? 15 ta obunachi bo'lsa, biza ko'rsatamiz qatdan shuncha zo'r. Hozirchalik videoni to'xtatib turamizda va ertalab qilib olishimiz kerak. O'zi shunaqa komandani qilib beraman. Mana kim telefonda o'ynasa, mana sizlarga mana kirasizlar. Mana shu yerdan. Время. Ha, shunga День. Gol. qaranglar. Gol. Lekin bu cheaterlarga ishlatilmaydi. Ha, cheater deganda bu boshqa narsa yoziladi. Uchib yurishga bu. O, нормальный. Железо. Izumrudlar. Bizga kerak. Mana hozir gapirgan odam bu men ekan, metro. Shunaqa ham salomlashib Hammaga qo'y. salom. Kim tanimasa, siz yozib ko'ringlar. Яркости balandroq bor. Telefonni Яркости максимальный. uncha ko'rinmayapti. Mana karta kladani yo'q. O'zimiz topamiz. O'zi oldingi videomda ko'rganman qayerdaligini. Lekin bilmayman qayerda spawnligini. Chiqamiz. Do'stlar, O, yana bitta sunduq kimiz. ochilgan. Ha. Bizga kerak emas. Mana qo'yib qo'yamiz. Sal kebab ketishlar mumkin. Hop, Hazır. mana shu yerdan sakraymi? Voy! Do'stlar, bitta water drop qilib beraylik. Mana qara water drop. Sizlarga. Water drop emas. Do'stlar, ana qum juda nimadirga o'xshatyapti-da. Qanaqadir narsa-da. O'sha yerda qazib ko'raylik. Yo'q, jinnimizmi? Nima yo'q. Mana mana shu yerda ko'p toshgacha. Yo'q. Hozir biz nima qilamiz tosh? Kirka yo'q-ku. Toshgacha bo'ladi. Yo'q. U spawnitsa qiladi. Aha, 6 blokda o'sha yerdan kapach qilgan joyida. 6 blok. Bir, Nima qarab 1, turibsan? 2, 3, 4, 5. Mana shu yerda. Kollej. Nima ko'ryapsiz deshiga bilmaymiz. Buni esa Shadow Fight qiladi. Tobasi. Endi Rostdan ham podozrительный turibdi-da, o'sha chiqib turgan pesok. O'sha qazib ko'r. Yo'q. Qazi? Xazina bordir balkim u yerda. Sana nima ketdi qazur? Aytdi-yu, mayli qarab ko'raman. Sizlarni uchun, sizlar uchun lekin. Do'stlar, biz hali BMW chet M5. ishlatganimiz yo'q. BMW M5 bilan anaqa uchun. Metro. Aha. Mana shu yerda qazib qo'y. Ko'rich. Qani? Do'stlar. Ko'rdingmi? Yo'q, do'stlar, bu Yo'q. rostdan ham xazina olib chiqdi. Kazino. Endi men plyusda. Rahmat sizlarga. Do'stlar, sizlarga ham shu xazina kerak bo'lsa. 28 ta. Нормальный. Уже bu нормальный. Do'stlar, biza videoda aytganimizdek, almas topsak, jivani tugadi degani. Mayli, sizlar uchun ko'p narsa qilib yuboramiz. Endi bizani целimiz anaqa topish. Yana bitta gap. Do'stlar, Bizada- sizlar uchun yana bitta narsa bor. Playjo o'tkazsakchi? Yo'q, sizlar uchun do'stlar, mana. Mani narsam, любой narsam незеритовый bo'lishi kerak. Незеритовый. Do'stlar, shu videoda 30 mingta like bo'lsa, shuni 30 davomi mingta? chiqadi. 30 ming emas, 30 ta 5 ta like bo'lsa, Buncha kam, undan ko'ra 30 ta like mayli. yo'q, unda Хотя бы 15 ta bo'lsa. aha, siz obunachingizniki. 15 ta de. Menda 19 ta obunachi. Ha, Menda esa 10 ta obunachi desa bo'ladi. Menda уже Laykim 7 ta. Oho, 15 mingtadan ko'p. Да ну нафиг. Да. Do'stlar, so'kinmaymiz boshqa uzr. Chunki video qo'yilmasligi mumkin. O, верстак toppish. С возвратом. Daraxtga bitta. Yomon. Mana do'stlarmi? Chet. Do'stlarmi? Bu gaplarni eshitmanglar. Просто akam BMWni charsitdilar. Chunki u sochini oldirdi. Bitta narsani aytsak, BMWni ustidan kulmaysizlar, a? Iltimos. U kal bo'ldi. U endi kalbosh. Endi kulmanglar. Do'stlar, Iltimos. yana bitta bola kal bo'libdi sinfimiz. U ham bo'lsa Mironchoq degan bola kal bo'lgan. Bizani sinfdoshimizdek kal. Lekin unda menga o'xshagan sal sochi bor-da. Do'stlar, sinfinglarda Boshiga yomon shlagbaum bolani tushirib yubordim. yozib qoldinglar. Qaysi yomon bola? Yozib qo'yinglar kommentariyda. Do'stlar, cho'pga hali yetmas ekan. Bizada u Kamronbek degan. Qanaqa? Abbos bilan Azamat degan bola. Kamronim u anaqa. U bitta ham harf o'qolmaydi. 3-sinf bola. To'g'ri do'stlar, bu 2. Voy, yana bitta kerak. Olma qidir. Olma kerak emas. Золотое яблоко qilasan. Нафиг kerak menga. So'kinma. U so'kinish emas. So'kinish. Yo, kommentda yozinglar, bu so'kinishmi, so'kinishmi? Emasmi? Ko'ramiz. Do'stlar, Olmazni кирка qilamiz сразу же. Обязательный. Bitta qilich, bitta топор, Full set mana. Ну и mana biza endi броня. Mana endi biza mana man bilan Full qo'l железный bo'ldi. Poyezd. Железный bo'ldi. Endi anaqa. Endi ketdik daraxtni olishga. Chunki biz hozir Щит oltin olamiz. Щит qilamiz. Yi oltin olmaga olma ham topishimiz kerak. U piglin bilan addi. Da piglin bilan anaqa qilaman. Do'stlar, anaqa uzr, iltimos. Yomon kommentariy qilmanglar, men kreativga o'taman. Ozgina narsa olay. Xo'pmi? Urushmanglar, iltimos. Mana va Do'stlar, videoni tugatishimiz mana mayli, videoni tugatdik shu joyda. Yo, tugatmaymiz. Mana hozir отключаться qiladi metro. Hozir biza obsidian topish obsidian olamiz. Mana endi anaqa qilamiz. Tandirgalka. Mana щит olamiz. Do'stlar, nega timliklar bor desanglar, yasagimiz kelmadi. Chunki daraxt bitirish uchun hozir million yil yurish kerak. Unda уже biza profil bo'lib ketdi, kuchli bo'lib ketamiz уже. Do'stlar, hammaga xayr, mani vaqtim tugadi. Do'stlar, hozir Xayr. vaqt ham tugatishimiz ham o'zi videoni. Yo'q. Mana mana hozir tezlatishamiz. Portal qurib qo'yamiz. Keyingi qismda Netherga boramiz. Va undan keyingi qismda Dragon o'ldiramiz. Aha. Qaysi boss o'ldiray? Bu yerda Warden ham bor, Dragon ham bor, Wizard ham bor. Mana. И biza adga ketdik. Do'stlar, shu joyda video tugadi. И keyingi videosida ertaga chiqadi yangisi. Hammalarga xayr. Do'stlar, hammalarga xayr.